Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, Arashan suvchi do'stlarimizdan. Inshaalloh, mana biz Bishkek shahrida, Alamidin rayonida Istalbek ammi qo'ralariga yetib keldik. Obunachilar, shunaqa yaxshi to'qliqlar, soliqlar bor ekan. Qo'zlagan ekan, bir ko'rsatib qo'yaylik sizlarga deb ilindik. Assalomu alaykum, Istalbek aka. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Qandaysiz? Alhamdulillah. Chorvangizga Alloh barakasini bersin. Ha, bu yoqda hozir necha bosh Arashan qo'ylar bor? Бар Арашан. Aha. Бул уже третий, четвертый потом. Ошондой болуп калабы? Поколение. Где-то третий, четвертый. 2022-жылдан баштап. 2022-yildan beri shu qo'rada turadi. Ооба. Keladi avlodi. To'rtinchi avlod. Xo'p, bu necha tug'ishi, qaysi liniyalardan, parametrlari qanday? Биякта Атлант линия бар, Баяр линия бар. Босс линия бар. Aha. Так, статус линия бар. Почти hamma liniyalardan bor ekan obunachilarimiz. Bular sotiladimi, Istalbek aka, yo tomoshagami bu? Ну и реклама, может, жакшы. Bahosi kelib qolsa sotiladi. Иншалла. Ha, obunachilarimiz aloqaga chiqsa. Ha. Do'stlarimizga yaxshi baho qilsanglar sotilar ekan, nomerlarini yozib qoldiraman. Mashalloh deb bir ko'rib baho berib qo'yasizlar. Karmoshkalarga ahamiyat berasizlar. Necha mahal boqasiz buni, Istalbek aka? Iya. Necha mahal qaraysiz buni? Necha mahal cho'p jeydi, ko'rim yeydi? Эртең менен жейт, азыр туугандан кийин үч маал жейт. Uch mahal boqasiz. Ооба, а так эки маал. А так ikki mahal. A? Nima berasiz? Cho'p, Чөп, Shu beda. арпа, жүгөрү. Arpa, jo'xori. Mana obunachilar. Joy torroqligi uchun aybga buyurmaysizlar. Suratga olish, syomka qilish qiyin bo'lmoqda bizga. Mashalloh, mana. Kimga yoqsa, u urg'ochilar ham sotiladi. Иншалла. Биякта да кочкорлор бар. Qo'chqorlari ham bor, a? Bu qo'y, katta qo'ylar, cho'ng qo'ylar ham sotiladimi? Мухаммад Али, иншалла, көрөбүз. Ko'ramiz, bahosi kelsa bo'ldi aka, baholasi. Akamiz video ortida gaplashaylik dedilar, o'zlari tushish xohlamayaptilar obunachilar. O'shaning uchun aybga buyurmaysizlar. Mana video ostida Тези карасаңар, жүн түшүп калат. Kadr ortida, ya'ni videoni olishga qaror qildik. Inshaalloh. Obunachilarimiz, mana shu narsalar. Yo, boshqa yana bormi tortadigan? Xudo xohlasa qo'chqor bor ekan, shuni ham ko'rsatamiz. Qani ketdik. Hurmatli obunachilar, hurmatli Arashan qo'y ishqibozlari, mana qo'chqorlarni go'zallari. Inshaalloh. Istalbek aka, bu qaysi liniyalardan bu qo'chqorlar? Iya. Это ты Баярдын неберелери болот. Bayardi nevarasi, uchalovi. Үчөө тең. Mashalloh. Kim urug'lik qilaman, zotga Bayardi nevarasidan, Bayardi qonidan olaman deganlar uchun uni maxsus nechi tishdan bu? Бир Nechi жаш. tish? Эки тиш. Ikki tishdan. Ооба. Ha, bo'ylari, parametrlari, quloqlari qanchadan bular? Ошону чейин жокму, ченейин жокму? Примерно qanchadan chiqadi? Примерно 20, где-то ошол тегерек. Mashalloh. 20ni tepasida, 20 santimetrdan chiqadi. Mana dumbalarini ko'rsanglar bo'ladi. Uchta bir-biridan go'zal. Nomerlarini qoldiraman. Inshaalloh aloqaga chiqib, garbanosligi, kalla qismi, ha, mana kallasi, ha, yoqqanini uchosidan bittasini tanlab olsanglar bo'ladi obunachilar. Mana. Bayardi qonidan, Bayardi nevaralari. Mashalloh. Bahosini telefonda so'ylashini ma'qul ko'rasizlar. Obunachilar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Inshaalloh Istalbek aka. Qanday tilaklaringiz bor obunachilarimizga? Yaxshi tilaklaringizni aytib qoldirsangiz. Bilmayman. Qo'y boqinglar, qo'y tovar aka bor deb o'zlari aytyaptilar. Mana uyalyaptilar akamiz gapirgani, mayli. Aloqaga telefon nomerlarini qoldiraman, chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana qo'chqorlar go'zali. Stolba ekanmi qo'ralardan, mashalloh.